10 000 so'm, do'stlar, Nukus. Lazer 10 000 so'm. O'rtacha sort o'xshaydi bu. Assalomu alaykum, yaqinlarim, sog'lom omonmisizlar? Kayfiyatlar yaxshimi? Ro'zai Ramazon oylari muborak bo'lsin hammamizga. Bugun Chorsu bozoridaman, narx navolar bilan tanishtirib o'taman. Bir layk bosib qo'yinglar, do'stlar. Videoni oxirigacha ko'ringlar, iltimos. Sog' bo'linglar. Siz olmayman. Alanga guruch, do'stlar, alanga. Qancha ekan narxi? 13 000 so'm. Лазерный. Bu lazer o'rtachasi. Bezar ham deyishadi. 14, 14 odam. 14 000 so'm, a? Bu lazer. Shunga dastlab pullar, mana yaxshi. Ha, bu eng yaxshi sort ang. Bu yaxshi. Katta ishlanadi. Necha so'm ekan bu? Yaxshilari bilan 18 sotamiz, lekin 16 beramiz. Ha, 16 berasiz, a? Xorazm nerdan keladi? Xorazm har joydan keladi, endi dalasi hamma. Suv ko'p joyda ekiladi. Ha, yine do'stlar. Lazer, alanga. Avangard yo'qmi? Guliston. Lazer, do'stlar. Ro'zg'orbob. Ro'zg'orbob Avangard o'xshaydi bu. Avangard ekan bu. Bu lazer. Lazeri mayda xilisi ekan bu. Bu alanga. Mana bu alanga shekilli. Ha, bu lazer. Ha, bu alanga ekan, do'stlar. 10 000 so'm, do'stlar, Nukus. Lazer 10 000 so'm. O'rtacha sort o'xshaydi bu. Alanga bor ekan, do'stlar. Alanga 13 000 so'm. Bom alanga 15 000 so'm. Yuzimizda mana sochingiz jingalak. Yaxshiroq sorti bu alangani. Shahlo opa aytib qolib turganda. Uni baholari yo'q. Nerdan siz, og'a? Hazarız. Yermi? Vokzal yanında. Vokzal yerlar endi. Paxta zavodi poyezd kiraver. Qaysi desiz? Paxta zavod. Poyezd kiradigan yer bor. Avo. Shu yerda birinchi joy bizni man bilan o'qigan jo'ra bor, Otabek degan. O'zingiz nerdansiz? Savatdanman. Savatdanmi? Shu yerda o'tirasiz, место shu. Ha, shu yer место. Kelaveradilar. Zakaz Xudo atadilar. xohlasa. O'zingiz akasiz o'xshaydi. Akamiz sotamiz, ikkalamiz har xil. Yani shu место ga kelaverasizlar, do'stlar. Ichondagi baholardan arzonroq ekan lekin bu. Hamma har xil sorti bor bu yerda. Yaxshi, ag'a, sog' bo'ling. Yaxshi, sog' bo'ling.